21. asr boshlangandan buyon insoniyat qush grippi, Ebola, cho'chqa grippi kabi kasalliklarni boshdan o'tkazdi. Lekin bularning hammasi COVID-19 kabi keng tarqalmadi. Qurray zamin bu balodan qutulish choralarini izlamoqda. Rivojlangan mamlakatlar har xil vaksinalarni sinovdan o'tkazmoqda. Ijobiy natijalar kuzatilayotgani ham bor haqiqat. Lekin bu kasallikka davo topilguniga qadar nima qilmoq kerak degan savol har bir insonni tashvishga solmoqda. Tibbiyot xodimlari esa sog'lom turmush tarzini shakllantirish bilan immunitetni ko'tarish mumkinligini ta'kidlamoqdalar. Ayniqsa sport bilan muntazam shug'ullanish kasalliklarga qarshi kurashda asosiy omillardan biri ekanligi aytilmoqda. Kimki jismoniy tarbiya bilan shug'ullansa, bu ilgaridan keyin sport zdarovi deb gapiradi. Bekorga aytmagan buni. Misol uchun men o'zim shaxsan shu bilan aytsam, bu yoshga kirishimga ham albatta shu sport sababchi bo'lgan bo'lsa kerak. Chunki sportmani любой odam shu maktabdan boshlab izlaringda bo'lsa, ili hozirgi vaqtda ayniqsa производствода, fabrikada, zavodlarda specialni перерыв qiladiki, чтобы gimnastika bo'lsin-ku, производствоni gimnastika deydi. Gimnastika bo'lsin-ki, odamda qon yurishsin. Kimki yaxshi mehnat qilsa, yaxshi ovqat yesa, ovqatni hazm qilish uchun, ovqatni hazm bo'lish uchun, ovqat yegan ovqatini organizmga singish uchun sport bilan shug'ullanish kerak. Jaborasulov rayoni hududida bolalar va o'smirlar sport maktablari G'olakandoz qishlog'i va Mehrobod shaharchasida faoliyat ko'rsatmoqda. Nohiyaning boshqa mavzelarida ham turli sport to'garaklarida minglab yosh avlod vakillari sport bilan shug'ullanadilar. Bugungi kunda mana dunyoning eng global muammolaridan biri koronavirus epidemiyasi bo'lib, bizga ustozlarimiz, hamma uydagi ota-onalar ham immunitetimizni baquvvat qilish uchun sport bilan shug'ullanishni tavsiya qilishmoqda. Biz ham o'z navbatida ertalab yugurgani chiqib, sportni ko'p turlari bilan basketbol, kurash, futbol bilan shug'ullanib turamiz. Mana bugun ham har kungidek stadionga kelib futbol o'ynadik. Mini stadionga kelib, bu yerda har kun 300-400 nafar odamlar kelib, o'z immunitetini mustahkamlash uchun shug'ullanib turishdi futbol bilan. Maktabimizda hozir ko'plar sportni kurash turi bilan shug'ullanishadi. Yana futbol, basketbol, voleybol, stol tennisi va boshqa turlari bilan shug'ullanib turamiz. Sportchilar bu musobaqalar jarayonida bevosita kontaktda bo'lishlari tabiiy. Murabbiylar o'z navbatida bolalar salomatligini doimiy nazorat qiladilar. Bizning sport maktabimizda 8 ta to'garak mavjud bo'lib, bunda 500 dan oshiq o'quvchilar ta'lim tarbiya ko'rishadi. Sport bilan mashg'ulotlarga qatnashishadi. Mana hozirgi mana COVID-19 kasalligiga tarqalgandan beri mana juda ham mashhur sportchilar ham COVID bilan kasallanishdi. Uning orqasidan mana shu sport bilan zanimatsa qilib mana shular ham yaxshi ketishdi. Biz ham mana shu maktabimizda harakat qilyapmiz, bolalarni o'quvchilarni tarbiyalab shu bilan shu COVID-19 kasalligiga qarshi ko'p ishlarni qilyapmiz. Sport bilan shug'ullangan har bir insonni immuniteti ko'tariladi. Immunitet ko'targandan keyin bu qanday kasallik bo'lsa hammasini yengadi. Shuning uchun hammalaringizga iltimos, hammalaring sport bilan zanibasa qilinglar, to'garaklarga qatnashsin o'quvchilarimiz, bolajonlarimiz. Bizaga endi yoshlar o'rtasida barkamol yoshlar chiqishiga biz ham harakat qilyapmiz. Har shanba kuni hamma maktablarimizda biz badan tarbiya mashqlarini o'tkazamiz. O'zimizning muallimlarimiz borib shu yerda badan tarbiya mashqlarini o'tkazishadi. Har kuni erta bana soat 5 dan kelishadi, yosh katta ayollar kelishadi, yosh katta erkaklar kelishadi. Shunda kelishib mana shu yerda yurishib mashq qilishadi. Inson har doim sport bilan shug'ullanish kerak. Misol uchun shu koronavirus payti bo'lmagan holatda ham shug'ullanib yursa odamning sog'lig'iga juda katta foydasi bor. Odam umri uzoq bo'ladi. Misol uchun kasal bo'lmaydi, har xil kasalliklar, ne to'l koronavirus, boshqa kasallar ham. Shuning uchun faqat sport bilan shug'ullanish kerak, odam o'ziga qarash kerak. Mana bizi maktabimizda 500 tadan oshiq shogirdlarimiz bor. Ikki mahal tronka bo'lar, ertalab, kechqurun. 15 ta trener bor. Har kuni o'sha yerda biz ballarga dars beramiz, nima qilamiz. Dunyo holatlarida ham shu koronavirus haqida nima bo'lyapti? Yaxshi sportchilar kasal holatlari, lekin o'lim holatlari kuzatilmayapti. Ular sport bilan shug'ullanayotgan holatda immunitet ko'taradi. Bu yerda bizning stadionimizda futbol,
boks, sambo ga dars beriladi. 3ta sohaga. Ertalab har kun badan tarbiya, keyin treningovka qilamiz biz. Soat 8 da boshlab 11 gacha stadion zaynit bo'ladi. Abiyatda 2 dan boshlab 5 gacha. Har kun shogirdlar keladi, 500 ta, 550 ta balachalar keladi har kun. Boksdan ham, sambo, futbol hammasi keladi. Shuning uchun harakat qilib hamma sport bilan shug'ullanishini so'raymiz. Xalqimizdan, Tojikiston xalqimizdan, ne to'g'ri hammadan. Shunga sport bilan har doim do'st bo'lib yuringlar. Sport bilan shug'ullanadigan yoshlar, o'smirlar orasida yuqumli respirator kasalliklarga chalinganlar kamroq uchraydi. Chunki mustahkam organizm kuchli immunitet tufayli har qanday kasallikni yengadi. Sport salomatlik garovi deb azal-azaldan bejizga aytilmagan. Sport bilan muntazam shug'ullangan insonlarning tanasida azaldan hech qanday kasallik alomatlari sezilmagan. Har qanday kasallikni sport bilan shug'ullangan sportchilar albatta immunitetlarini baland qilib yengib olganlar. Ayniqsa bugungi kunda koronavirus pandemiyasi, ya'ni COVID-19 butun dunyoni larzaga solayotgan kezlarda mutaxassislarning fikrlaricha, sport bilan muntazam shug'ullanish bu albatta koronavirus pandemiyasini yengib olishimizning asosiy omilidir deb mutaxassislar alohida ta'kidlaganlar va hali hamon mutaxassislar ana shunday maslahatlarni doimo har bir insonga berib kelmoqdalar. Shuning uchun barchamiz koronavirusni yengish uchun sport bilan muntazam shug'ullanishimiz zarurdir. Tibbiyot xodimlari 30-40 yoshdan oshganlarga ko'proq yurishni, suzishni tavsiya qiladilar. Yurak, qon, tomir kasalliklari kam harakat qiladigan insonlarda ko'proq uchrashi isbotlangan. Sport bilan muntazam shug'ullanish insonning himoya vositasi, ya'ni immunitetni ko'taribgina qolmay, uyqusizlik, yurak xuruji va boshqa ko'plab kasalliklarni oldini oladi. O'z farzandlarini sog'lom voyaga yetkazishning asosiy omili jismoniy tarbiya ekanligini har bir ota-ona bilishi va amal qilishi lozim. COVID-19 bilan kasallangan sportchilar ham bor, lekin bu kasallik ularda og'ir kechmayapti, umriga zomin bo'layotgani yo'q. Sport bilan shug'ullanishni odatiy tusga aylantirgan insonlar uzoq umr ko'rishlari tabiiy. Shunday ekan, nafaqat o'smirlar va yoshlar orasida, balki barcha yoshdagi insonlar uchun sog'lom hayot tarzini shakllantirish har qanday kasallikka to'siq bo'la oladi.